Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillahillezî evdaha lenâ me'âlime s-siyâmi vel-kıyâm. Vessalâtu vesselâmu alâ nebiyyina Muhammedin seyyidil enâm. Ve alâ âlihi ve sahbihi el-berratil kirâm. Amma ba'd. Esselâmu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh. Bugün Hicri 1442 yılın 18. Ramazan günündeki cuma mauizamızın mavzusu roza dinin arkanı borası da boladı. İnşallah kerim. Tabii ki azizler hazır uluğ Ramazan-ı Kerim günleri diyarımızda belki bütün dünyada özünün barakatlik günleri bilen Müslüman ümmetini şereflendirmekte. Ramazan rozasını bilgen, Allah Subhanehu ve Teala'ya ibadet kılgen her bir bende rozanı tutmakta. Onun hürmetini cayge koymakta. Roza tutulmagan Müslümanlar hem hiç bu mese rozanın hürmetini kılıp rozadarları aldı da su içme yaptılar, sigaretlerini çekme yaptılar ve başka işlerini yemkime yaptılar. Allah ularga ham roza tutuş baxtini nasip qilsin. Hammamiz Ramazon rozasini, barcha musulmonlar Ramazon rozasini sog'inch va katta tayyorgarlik bilan kutib olishi bizda urf bo'lgan. Zero Rasululloh sallallohu alayhi va sallam u zotning sahobalari, tobiinlar va solih insonlar Ramazon oyiga katta e'tibor berib, bu oy kelganda nihoyatda xursand bo'lishgan. Roza şunday ibadet ki Allah Teala rozanı özünü haslab hadisi kutsiyde onun acrini, onun mükafatını özüm beremen deyip kançalik haslab koygan olsa rozadarlarının cennetke kirişini hem haslagan. Özü rozadarlar cennetke köp kiruçlar sıfatta medh kılınsa yani Allah'a rayyan eşiği açılıp o şey eşiğinden fakat rozadarlar yine kirişi bizi dikkatimizi tortadı. Karın o şey hadis-i şerifini İmam Müslim meşhur sahaba Sahl ibn Sa'd radıyallahu anhudan kiltirmaktadır. Kala nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem inne fil cenneti baben yukalu lehu rayyan yedhulu minhu saimuna yevmel kıyameti la yedhulu ma'hum ahadun gayruhum. Cennette bir eşik var. O rayyan diye ataladı. Kıyamet günde ondan fakat rozadarlar yine kirediler. Yukalu aynes saimun feyedhuluna minhu feizâ dekhala âkhiruhum uğliqa felem yedhul minhu ahad. Rozadarlar kanı değildi. Onlar o şey eşikten kirediler. Onların ahirgisi kirip bölgende eşik verkitiledi. Başka hiç kim ondan kirmeydi. Kızga cennet merhametler uyu, lezzetler uyu. Ama bir eşik açılmaktaki fakat rozadarlar kirsin. Rozadarlardan keyin eşik yapılsın. Cennet eşik açılgandan keyin açık dursa olmaydı. Ne için rozadarlar kirip bugandan keyin yapılmakta? Bunlar hammasi birodarlar rozanın ve rozadarının fazlını haslaş için aytilyapti. Yani şunçalik uluğ halat, rozadarlık halatı. Şunçalik uluğ martaba. Rozadarlık mertebesi. Şart şeraitlerine göre ayak kılıp tutulgan roza kişi de takvanı hasıl kıladı. Zira Allah Teala rozanı farz kılgan ayetlerinin evvelin ahırda لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ اَوْ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ dedi. Takva kısalar İngiz. Ya ki takva kısalar. Ama roza tutganda fakat taam yemaktan, içimlik içmaktan ve cimadan tiyiliş bilen yine çekilenip kalmasligimiz. Belki azalarımızla hem rozadar kılışımız, belki ondan hem üstünü, kalbimizle hem rozadar kılışımız muhim seneledi. İmam-ül Bukhari rahimahullah, Ebu Hureyre radıyallahu anhudan keltirgen hadis-i şerifte, Peygamber aleyhisselam ayet yaptılar ki, "Men lem yeda'a kavle zur,
والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه كم يلغن قواهلك ونجا عمل قلش وجهالتنا قيمسا الله تعالى أنه أج وتشنى قلش مختاج مس يعني مكمل روزة شندي بولاد أخلاقمزنا هم روزة دار قلش مسكريكين وحتى قلبمزنا هم Merojga chiqqanimda dedilar, İmam Abu Davud keltirgan rivoyatda Payg'ambar alayhissalom misdan bo'lgan tirnoqlar bilan yuzlari yu ko'ksilarini tirnayotgan bir qavmning oldidan o'tdim. Men ey Jabroil, ular kim deb so'radim. Ular dunyoda odamlarning go'shtini yeb, obro'larini to'kkanlar deb javob berdi. Meroj kechasida ko'rganlarini Payg'ambar alayhissalom ana shunday hikoya qilib berganlar. Bugun biz uchun eng yengil narsa birodarlar odamlarning obro'sini to'kish bo'lib qoldi. Eng oson narsa. Xohlagan odam chiqib xohlagan odamni haqorat qilishi. Xohlasa uni dinlardan chiqarib yuborishi, millatlardan chiqarib yuborishi, nasablarini buzib haromi deb e'lon qilishi, kofir, mushrik deb e'lon qilishi, la'nat aytishi eng oson narsa bo'lib qoldi. Kiring ijtimoiy tarmoqqa. Eng ko'p ko'zingiz tushadigan narsa mana shu narsa bo'ldi. Odamlarning obro'yini yengil sanash, odamlarning obro'yini to'kish. Qiyomat kuni mana shunday odamlar yuzlarini va ko'ksilarini misdan bo'lgan tirnoqlari bilan tirnab yotarkanlar. Ana shu ahvoldan ularning dunyoda kim bo'lganlari ma'lum bo'ladi. Endi kuni bo'yi, har kuni Müslümanlarının avrosunu tökiş, ondan ötüp her günü ahli ilim, imam damlalarının avrosunu tökiş bilen gününü ötkezip, şunu takva diyetken adamlarının ne diş mümkün? Yani şu günge geldik ki, adamlarının avrosunu tökişini dinden deyip becermaktılar. Belki onlar şu işlerge sevap kütmaktılar, hatta özlerge şeref deyip bilmaktılar. Hech bir zamanda odamning obro'sini to'kish sharaf bo'lmagan birodarlar. Ayni sharafsizlik shunday bo'ladi. Hazrati Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Imom Aliga qarata: "Ey Ali, birinchi nazarga ikkinchisini ergashtirma. Chunki birinchisi sen uchun, ya'ni unda gunoh yo'q. Ikkinchisi esa seni ziyoningadir" dedilar. Imom Tirmiziy Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu dan rivoyat qilmoqdilar. Ro'zador odam faqat och qolib chanqamasin, ko'zini haromdan tiysin. G'ibatni eshitmasin, tili g'ibatni so'zlamasin. Shuning uchun biz ko'p bor takrorlaymizki, parhez tutinglar. Ruhiy tarbiyaning oltin qoidasi Allohning hech bir bandasini muhokama qilmaslik. Zero bu dunyoga biz uning uchun kelmadik birodarlar. Shu narsani yaxshi tushunib olaylik. Bu dunyoga hech bir insonga vakolat berilmagan. Boshqa bir insonga baho berish, baho berish Allohning ishi. O'zi yaratgan bandalarga o'zi baho beradi. Bandasiga emas, ikkinchi bir bandasiga baho berish. Baho beruvchi shar'an ruxsat bo'lgan joylar bor. Unda baho beriladi. Ammo ommaviy olganda bandaning bandaga tahkim qilishi, baho berishi eng katta noto'g'ri ishlardan biridir. Chunki siz bir bandaga baho berar ekansiz, Allohga baho berayotgan bo'lasiz. Birovni tanqid qilar ekansiz, "Ey Alloh, sen ana shunday nuqsonlik banda yaratgansan" degan da'voingiz ko'tarilayotgan bo'ladi. Va bu ulkan gunohdir. Demak, Ramazon oyida go'zal xulqlar va chiroyli sifatlarga odatlansak, albatta bu xislatlar bizga yil davomida hamroh bo'ladi. Yomon xislatlardan forig' bo'lish uchun esa Ramazon oyi ayni muddaodir. Jabir ibn Abdullohdan rivoyat qilinadi. Yana ushbu hadisda. Payg'ambar alayhissalom mening ummatimga berilgan 5 ta xislat hatto mendan oldingi o'tgan biron bir payg'ambarga ham berilmagan dedilar. O'sha 5 ta xislatlarning biri la khalufu famis so'im atyabu indalloh min rihil misk deyiladi. Ro'zadorning og'zidan chiqadigan o'sha hid Allohning huzurida miskning hiddan ham xushbo'ylaydi. Faqat buni farqiga borish kerak. U xaluf deb nomlanadigan hid tishlar orasiga kirib qolgan go'shtlarni hid emas, u oshqozondan chiqadigan hid bo'ladi. U ertalab chiqmaydi.
Peşinden keyin odatda ro'zadordan o'shunaqa hid chiqadi. Ammo o'sha hid Allohning huzurida miskdan xushbo'ydir. Nima uchun? Chunki u xaluf deb nomlangan hid asrul ibada, ibodatning asaridir. Ro'zador odam misvak tutishi joiz, ammo o'sha misvakni asrdan keyin tutishi nojoiz. Ya'ni makruh deydi ulamolar. Nima uchun? Chunki ibodatning asarini ketkizib qo'yishlik ehtimoli bor uchun. Misvak xalofni ketkizsa, ibodatning asarini ketkazayotgan bo'ladi. Va bu yaxshi emas deydi. Yana boshqa xususiyatlar, shulardan bittasi rayon haqida ham gap ketadi. Ushbu hadisning sharhida Alloma Abu Nuaym al-Asbahoniy rahimahulloh o'zlarining mashhur Hilyai shariflarida, Hilyatul Avliyo kitoblarida Abdulloh ibn G'olibdan rivoyat qiladilar. Abdulloh ibn G'olib o'ta taqvodor. Namoz va ro'zada hammaga o'rnak bo'ladigan kuchlik obid bir banda edi. Vafot qildi. Vafot bo'lganda dafn qilib bo'lganlardan so'ng janozaga ishtirok qilgan, dafnga ishtirok qilganlar ajib bir narsaga shohid bo'lishdi. Abdulloh ibn G'olibning qabridan xushbo'y misk chiqa boshladi, hid chiqa boshladi. Hayron bo'ldilar hammasi va tarqaldilar. Abdullohning eng yaqin odami tushida Abdullohni ko'ryapti. Va so'rayaptiki, "Ma sana'ta bika?" Alloh sen bilan qanday muomala qildi? Xayr, yaxshi muomala qildi. Qayergacha bording? Hatta ila ayna surta? Qayergacha yetib bording? Ilal jannat. Jannatlargacha yetib bordim. Bima nilta? Nima bilan yetding bu jannatlarga? Bi husnil yaqin va tulut tahajjud va dhama'ul tahajir. Husnul yaqin. Chiroyli gumonim bilan, tahajjudda uzoq qiyomda turishlarim bilan va dhama'ut tahajir. Mana bu hajar, ya'ni tamoqlarning chanqog'i bilan deyaptilar. Unda sening qabringdan mushk hidi kelyapti, ey Abdulloh deyapti tushlarda haligi odam. U nimadan desa, umi u ko'p tilovat qilish va chanqab tamoqlar qurishdandir deb javob berdi deydi. Ya'ni ro'za tutib ko'p chanqash evaziga va Ramazonda ko'p tilovat qilish evaziga ana shunday odamlarning qabridan xushbo'y misk hidi ifori tarqalishi joiz narsa ekan. Hatto bu ehtirom deydi. Xo'p, muhtaram azizlar, ro'za tutishning savobi ko'pligi va fazilatlari haqida boshqa ko'plab hadis shariflar va ulamolarimizning o'g'itlari mavjud. Inshaalloh ro'za oxirigacha bularni gapirib boramiz. Xatmi Qur'onlar go'zal o'tmoqda. Alloh qabul qilsin. Bugun ba'zi bir fiqhiy masalalar bor, shularga tez-tez javob berib o'tamiz. Xalqimizda eng ko'p tushayotgan bu savol-javoblar fiqhiy masalalar. Ramazonda saharlikda uxlab qolgan odam uyg'ongach oz bo'lsa ham biror narsa yeb ichib ro'zani niyat qilaman desa, niyati ham o'sha kun tutadigan ro'zasi ham noto'g'ri bo'ladi. Uxlab qoldi, quyosh chiqib ketgan yoki bomdod vaqti kirgan. U odam biror narsa yeb olishga endi haqqi yo'q, ichib olishga ham. Agar ro'zani buzadigan amal qilib qo'ymagan bo'lsa, niyatini qilib ro'zasini davom etadi. Hatto quyosh tikkaga kelgungacha ulgursa, niyatini qilib olsa, ro'zasini mukammal qiladi. U peshindan keyin uyg'onsa, saharlik ham qilmagan, uxlab qolgan, niyat qilmagan, peshindan keyin uyg'onsa, o'sha kunni qazosini tutadi keyin. Ro'zador kishi unutib yesa yoki ichsa, esdan chiqarib, ro'zasi ochilmaydi. Alloh uni ikrom qilgan bo'ladi. Lekin ro'zadorligi yodiga tushishi zahoti yo'q, yeb ichmoqdan to'xtamoq kerak. Hatto endi luqmani yutmoqchi bo'lgan mahalda esiga tushib qoldi, uni yutmasin, chiqarib tashlasin deydi. Agar esiga tushgandan keyin yutib qo'ysa, ro'zasi ochiladi. Ro'zador kishi mushk, atir va boshqa xushbo'ylarni hidlashi bilan ro'zasi ochilmaydi. Chunki misk, xushbo'y qayerdan kiradi? Insonni burnidan kiradi bu hid. Burun esa insonga oziqqa yo'li emas. Ro'zador kishi qon oldirishi yoki birovga qon berishi mumkin. Agar qon oldirish faqat ro'zadorni holsizlantirib qo'yadigan bo'lsagina makruh bo'ladi. Iloji bo'lsa bunday ishlarni og'izni ochgandan keyin qilish yaxshiroq. Qasddan qayt qilmasa ro'za ochilmaydi. Agar qasddan og'zini to'ldirib qayt qilsa, unda ro'zasi ochiladi. Ro'zador biror narsani tatib ko'rsa, ko'pincha ayollar uyda iftorga taom qilayotganda tuzni tatib ko'rsa, bu ish aslida makruh, lekin ro'zasi ochilmaydi. Ammo
tatib ko'rgan narsasini yutib yubormasligi sharti bilan og'zidan chiqarib yuborishi darkor. Aks holda ro'zasi ochiladi. Ehtilom, ya'ni uyquda bulg'anish erkak kishida bu narsa sodir bo'lganda ro'zani buzmaydi. Chunki o'zining ixtiyori bilan bo'lmadi u. Darrov uyg'onib, g'usl qilib ro'zasini davom ettiradi. Ayol faqat uyquda bir ixtiyor bo'lsa, ixtiyor bilan qilsa ro'zasi buziladi. Agar ixtiyor bilan eri xotin jimo qilsa, unda kafora to'laydi. 61 kun ro'za tutib beradi. Ayol kishi ro'za tutayotganda hayz yoki nifas qoni kelib qolsa, ro'zasi ochiladi va qazosini tutib berishi zimmasiga lozim bo'ladi. Namozni qazosini hayz va nifas ko'rgan ayollar o'qimaydi, lekin ro'zani qazosini tutib beradi. Sababi namoz ko'p bo'ladi. Ro'za kam bo'lgani uchun ro'zani qazosini tutib beradilar. Yon bosh yoki teri ostiga ozuqa va quvvat bermaydigan ukol olish bilan ro'za buzilmasligiga ulamolar yakdil fikr bildirganlar. Fatvoi Hindiyada eski mu'tabar fatvo kitobida shunday deyiladi. Terining orasidan ichkariga yog' kabi narsalarning kirishi ro'zani ochmaydi. Odatiy yo'llardan boshqa joylardan terining orasiga narsa kirishi, masalan, ilon chaqib olsa, garchi tomirdan chaqsa ham, ilonni zahari tomirga tushyaptimi? Ro'zasi ochilmaydi. Yoki sovuq suvda g'usl qilish natijasida teri orasidan ichkariga suv o'tishi bilan ro'zasi ochilmaydi. Ulamolar bunga ittifoq qilganlar. Koronavirusga qarshi emlashga kelsak, u ham teri osti va mushakka qilinadigan ukollardan biri. Buning ustiga oziqlantiruvchi emas. Yuqoridagi fatvo va hozirgi kundagi dunyo fatvo uyushmalarining fatvolariga binoan ro'zador holda emlanish ro'zani buzmaydi. Ammo qon tomirga olingan ukol albatta ro'zani buzadi. Ulamolarning ko'pchiligi tomir orqali qilingan ukol ro'zani buzadi deganlar. Ko'zga dori tomizilsa ro'zani ochmaydi deyiladi. Fatvoi Olamgiriyada, Hindiyada eski kitoblarda. Ammo zamonaviy tibbiyot ko'zdan dimoqqa yo'l borligini isbotlagandan keyin, buni bilganimizdan keyin ko'zga ham dorini iftordan keyin tomizishimiz tavsiya qilinadi. Quloqqa ham xuddi shunday. Hatto shunday aniqlashdiki, ulamolar suv tomizilganda quloqqa dimoqqa yetmasligi aniq ekan, ammo yog' tomizilsa yog' o'tib boradi deydi. Yog' dimoqlarga o'tib boradi deydi. Ro'zani ochaveradi deydi. Burun, quloq, orqa avrat kabi asli yo'llardan suyuqlik, dori tomizish, klizma tufayli ichkariga yoki miyaga biror narsa yetib borsa, ro'za ochiladi. Sepiladigan yoki til ostiga qo'yiladigan dorining o'zi yoki og'iz suvi bilan aralashgani ichga ketishidan ro'za ochiladi. Ichga ketmay faqat og'izda qolganda ro'za ochilmaydi. Dori ta'mini sezish sababli yurak tinchlanishi va maxsus asbob pulverizator, masalan, og'izga sovuq havo yuborilishi ro'zani ochmaydi. Dori ta'mini sezish bilan yurak tinchlanishi ro'zani buzmas ekan. Nafas qisishi va boshqa kasalliklarda ishlatiladigan aerozollar agar gaz ko'rinishida bo'lsa, ro'zani ochmaydi. Mabodo suyuq dorilar ko'rinishida bo'lsa, tomoqdan o'tsa, ro'zani buzadi. Ro'zador kishi burnini bitib qolib, nafas yo'llarini ochishiga zarurat tug'ilsa, ulamolarimiz burun chetiga surtiladigan mazlardan foydalanishni tavsiya qilganlar. Turli surtma dorilar va shu kabi vositalarni badanga surtishdan ro'za ochilmaydi. Ya'ni badanni teshiklaridan, terining teshiklaridan kirgan narsa qancha miqdorda bo'lsa ham, oz miqdorda albatta ro'zani ochmaydi. Shariatimiz ikki toifa kishilarga ro'za tutmasliklarga ruxsat bergan. Bular o'ta qarib qolgan odam, ro'za tutolmaydigan darajada keksayib, ojiz bo'lib qolgan odam. Ikkinchisi muttasil, surunkalik yaxshi bo'lishdan umidi yo'q bo'lgan kasalligi bor odam. Mana bu ikki toifa odamlar ro'zasining o'rniga har kuni fidya beradilar. Bu yilgi fidya 25 ming so'm deb belgilandi, eng kami. Undan yog'i kattasi egasining himmatiga bog'liq. Har kuni kamida 25 ming so'm qorni och odamlarga berish kerak. Ro'zani qasddan buzish aslo mumkin emas. Chiday olmay qoldim deb ro'zasini buzsa gunohkor bo'ladi. Unga kafforat vojib bo'ladi. Kafforati 60 kun, bir kun qazosidan 61 kun muttasil paydarma-pay ro'za tutib berishi undan talab qilinadi birodarlar.
Bu başka kimde eğer nadir şunaqa şaz savollar paydo bo'ladigan bo'lsa bemalol yozishlaringiz mumkin. Toplab inşallah cevap beramiz. Gelecek günlerde 9. may bor ekan, xotira va qadrlash kuni. Xotira va qadrlash kuni inşallah ulug'larni, o'tgan azizlarni, o'zimizni, tariximizni xotirlaymiz, kelajagimizni xotirlaymiz. Do'zax va jannatni xotirlaymiz. Va yana oxirgi mahallarda mayitlarning haqlariga Qur'on o'qib, savobini bag'ishlasa savob yetib bormaydi degan gaplar ko'p uchrayapti. Shunga o'xshash ba'zi gaplar ataylab urchitilyapti. Xalqni ichiga tarqatilyapti. Shulardan bittasi mayitga savob bormaydi degan. Imom Zakariya Ansoriy degan katta bir shayx o'tganlar, Shofiy mazhabining ulamosi, o'zlarining Al-Lubob kitoblarida aytayaptilar. Tilovatning savobi o'lganga yetishishiga dalolat qiladigan narsalardan biri shuki, musulmonlarning barcha asrlarda Qur'on o'qib o'tganlarga bag'ishlaganlar va buni hech kim inkor etmagan. Binobarin bunga ijmo bo'lgan. Ulamolarning ijmosi bilan sabit bo'lgan. Hanafi mazhabi bo'yicha ham mayitga ham, tiriklarga ham Qur'on qiroatining savobi yetib borishi joizligini aytishgan. Birgina hammamiz yaxshi biladigan Payg'ambar alayhissalom ikkita qabrga hul, xurmo novdasini ikkiga bo'lib siqib qo'yganligi hadisini eslang. To quruguncha dedilar. Bular tasbih aytadi va mayitga savob borib turadi. Ya'ni to quruguncha bu novdalar egasiga zora yordam bersa dedilar. Hul novdoning aytgan tasbihidan mayitga manfaat bo'lgandan keyin tirik insonning Qur'on o'qib bag'ishlashdan albatta savob borishi aql ko'taradigan narsa birodarlar. Aql ko'taradigan narsa. Oxirgi ilovamiz shuki, Qirg'iziston bilan Tojikiston chegaralarida bo'layotgan notinch qo'shni davlatlarning bir-biriga noto'g'ri anglashilmovchilik muomillari o'tgan kunlardan beri bizni xavotirga solib turibdi. Chunki xavotir musulmon millat, musulmon xalqqa qurol ko'taryapti, o'q otayapti. Qardosh xalqlar, qo'shni davlatlar doim necha asrlar qo'shtib kelgan ularga tinchlik tilaymiz. Robbul alamin o'zi insof to'g'ri bersin tomonlarga. Urushib bir-birlarining go'shtlarini yemasinlar. Bu dunyo aslida arzimaydi, birodarlar. Biz kecha kechqurun shu haqda gapirdik. Quvvat, birodarchilik, birlashish, aka-ukachilik, do'stlik. Musulmonlar qachonki birdan bo'lganlarda doim g'olib bo'lganlar. Ammo ming afsuslar bo'lsinki, musulmonlar shu zamonlarda mag'lublik davrlarini boshlaridan kechiryaptilar. Chunki hamma o'zi bilan ovora, hamma o'zi bilan ovora. Kecha bir hadis keltirdik va ulamolarimizning tahqiqini zikr qilib o'tdik. Bir vaqtlar 8 asr hukm surgan Andalusiya mamlakati islom olami sifatida mashhur bo'lgan bir davlat tarixdan nomi o'chib ketgan. Xaritadan nomi o'chirildi bu davlatning. Butun chiroyli xuddi ertaklarda hayol qilganingizdek islom davlati bo'lgan, o'zining xalifalik bo'lgan. Katta-katta olimlar chiqqan, mo'tabar kitoblar yozilgan. Ammo kitoblar yoqilgan. Ulamolar qatl qilingan, xalq quvilgan, surgun qilingan. Nima uchun shunday bo'lgan edi deydi. Salibchilar haligi muqaddas Hoj urushi degan ashaddiy nasroniylarning hujumi avj olib turganda butun dunyoda musulmonlar o'zidan avora edi deydi. Bu yoqdagi Bag'doddagi musulmon xalifaligi o'zidan avora, qayerda musulmon davlati rivojlangan bo'lsa o'zini mustaqil e'lon qilgan bir davrda Andalusiyani yemirib, oxiri dunyo xaritasidan o'chirishdi. Faqat xotiralarda qoldi Andalusiya. Armon bilan eslaymiz Andalusni, Qurtubani va boshqa shaharlarni ham. Endi bugungi kunlarda tarix yana qaytadan yashayapti birodarlar. Bugungi kun dunyo xaritasidan nomi o'chishga mahkum bo'lib turgan davlat bu Falastin davlati. Qaysiki Masjid Aqso, Baytul Maqdis bo'lgan Filistin davlati, musulmonlar davlati. Agar biz o'zimiz bilan o'zimiz bahs qilishda, munozarada, murosasizlikda, adovatda davom etaversak, uzoqmas, tez yaqin yillarda Falastin butunlay dunyo xaritasidan o'chishga yaqin bo'lib qoldi. Chunki Falastinga bo'layotgan ketma-ket hujumlar, ulamolarning
ta'qib qilinishi, kitoblarning yoqilishi, xalqqa tinmasdan beriladigan zug'um, kunma-kun chegaraning qisqarib borishi, atrof esa o'z bilan ovora bo'lishi oxiri bor Falastin ham dunyo xaritasidan o'chib ketishiga olib keladi. Undan keyin boshqa yana sharif shaharlarga navbat kelaveradi. Tasavvuf olamining shayxlaridan Shayx Ahmad Kittoniyning she'rlarini o'qidik. Baytul Maqdisga qarab aytayotki, Masjid Aqsoga qarab. Zambaki jamilatun ka Yusuf. Xonakil alamuka ikhwatihi. Ey Masjid Aqso, ey Baytul Maqdis. Sening gunohing sen Yusufga o'xshab chiroyli bo'lganingdir. Sening gunohing Yusufning akalari unga xiyonat qilganlardek butun olam senga xiyonat qilganidir. Baytul Maqdisga xiyonat qilayotgan olam bu musulmon olami. Butun musulmon olamining xiyonati musulmon olami faqat o'zi bilan o'zi chiqishmayotganligida. Birgina o'zimizni misolimizni olaylik. Mana shu bizning jamiyatimizdagi ijtimoiy tarmoqqa kirib ko'ring musulmonlarning yuzini, asl yuzini ko'ramiz. Bugun musulmonlar ikkita hayotda yashayapti. İkkita hayotda, real hayotda va virtual hayotda. Eng yomoni virtual hayot real hayotni egallab boryapti. Virtual hayotda hech bir haqiqiylik yo'q, faqat hammasi soxtakorlik. Do'stlik ham soxta yurdi, obro'si ham soxta. Ammo o'sha hayotga mukkasdan ketish bo'lyapti. Birodarlar, ko'zimizni ochaylik. Avvalambor o'zimga aytaman bu gapni. Bu ishni o'ziga kasb qilayotganlar, millatni chalg'itish uchun, millatni farokanda qilish uchun bir ixtiloflik masalani o'rtaga tashlab har kuni odamlarni ikkiga bo'lib bir-biriga qarshi qayrayotganlar shaytonning malaylariga aytamizki, tavba qilinglar, bu ishlarni to'xtatinglar. Musulmon odam faqat manfaat berish g'amida bo'lish kerak, zarar berish g'amida emas. Bilasizlarmi bu narsaning nima eng sababi? Bu balolarning eng sababi ustozi yo'qlikda, birodarlar. Kimning ustozi yo'q bo'lsa, uning ustozi shayton bo'ladi. Ustozi shayton bo'lganlar nima hunar bo'lsa ko'rsatadi. Qaysi naqa bo'lsa yo'rg'alaydi deb aytadi xalqimiz bu narsani. Ustozi bo'lsa agar, ustoz hech qachon shogirdini e'tiborsiz qoldirmaydi. Xato qilsa to'g'rilaydi. Unga to'g'ri yo'l ko'rsatadi. Ustozi yo'qlargina ana shunday noto'g'ri yo'llarni to'g'ri yo'lni biladilar va hammaga bosh og'riq hosil qiladilar. Alloh avvalambor o'zimga ham va meni tinglayotgan har bir birodarimizga ham inson tavfiq bersin. Biz e'lon qilmoqchi bo'lgan narsamiz shuki, bu yerda duo so'raganlar bo'lgan. To'ychi birodarimiz xatm qilibdilar. Biri onaxon tarafidan xatm Qur'on qilingan, erlari kasal ekan. Jahongir aka otasi Abdumannon dodaga xatm qilibdilar. Xayrinisa opamning, o'zimning opam dardlariga shifo so'rab duo qilishlaringizni iltimos qilaman. Alloh ularni xatm Qur'onlarini qabul qilsin, zero Ramazon Qur'on oyi. Jumla bemorlarga shifoi komil so'rab duo qilishlaringizni so'rab qolaman. Va iltimosim hozir o'g'illarini ko'rib esimga tushdi. Xalqimizni xalqimiz ichida mu'tabar xalqimiz farzandlaridan bu Sherali Jurayev bu odamga duo qilishlaringizni iltimos qilamanki, sababi bu odam bilan bizning necha yillik tariximiz bor. Bu odamning bizga qilgan xizmatlari bor. Kamolinda ishlab yurgan mahallalarimizda bizni shanimizda tuhmat bo'lib, orqamizdan odam tushib, ushlab olib ketish arafasida yurgan shu jarayonlarda Hazrat rahmatlik buni menga aytib beruvdilar. Shu bir joyda she'r deb aytardilar. Hazrat rahmatlik Sherali Jurayevni she'r deb aytardilar erkalab. Bir joydan edilar zero. Qadirdon edilar. She'r sizni himoya qilibdi deb aytganlari esimda Hazratning. Alloh rahmat qilsin. Alloh taolo bu kishiga hammamizga ham dard beradi, lekin bu kishiga ham dard berib turgan zamonda kuni kecha ijtimoiy tarmoq orqali xabarini topdi. Sog'ayib ketgandirlar, ammo har doim duo qilaylikki, jumla bemorlar qatorida shu og'amizning ham dardlariga shifoi komil bersin. Shifoi ojil bersin. Bizning e'lonimiz shunday edi, birodarlar. Ramazonning barokatidan umid qilib, mehrob himmati nomi ostida xayriya loyihasini ishga tushirmoqchimiz inshaalloh. Bu juma e'lon qilib qo'yamiz va shu tez kunlarda ro'yxatdan o'tayapti. So'ngra uning ma'lum bir nima shartlari, nimaga yo'naltirilganligi haqida ma'lumot beramiz. Bizning bu xayriya jamoamiz, ishimiz eng birinchi o'rinda diniy xodimlar, imom domlalar va
mudarrislar orasidan muhtoj qiynalgan odamlarga yordam berish ko'zda tutilgan. Chunki hozir shahrimizda ham, respublikamizda ham bir qancha xayriya guruhlari ishlab turibdi. Alloh hammalardan rozi bo'lsin. Ko'pchiligini tanaymiz. Ko'pchiligiga maslahatlar va yo'l ko'rsatamiz. Hammalari sof, samimiy xizmat qilyapti. Hammalar kambag'al, miskinlarni topib, viloyatda chekka joylarga erinmasdan topib borib yordam qilyapti. Yordam qilyapti. Ularning ahvolini olib chiqib, ko'rsatib havola qilyapti. Buni to'g'ri tushuningizlar. Ana shunday qilinmasa pul kelmaydi axir. Yordam berish o'z-o'zidan bo'lmaydi. Ammo hech bir xayriya guruhi ahli ilmlarni nazarda tutmaganligi uchun biz shu mehrof himmatini birinchi o'rinda ahli ilm, din uchun xizmat qilayotgan ammo muhtoj domlalar, muhtoj ahli ilmlarga yordam berishni nazarda tutganmiz. Undan keyin alohida albatta faqir miskinlarga ham bo'lim bo'ladi bizda. Zakotni alohida topshirish hisob raqami, sadaqalar yoki nazrlar bo'lsa alohida hisob raqamlarini inshaalloh hammasini chiroyli tashkil qilib berib, bu xayriya ishini biz shu vaqtgacha boshlamay turdik. Ammo qancha xayriya guruhlarga yo'l ko'rsatdik, ammo o'zimizda ham shunga ehtiyoj tug'ilib qoldi. Va bu narsani inshaalloh chiroyli yo'lga qo'yib boramiz. Alloh xayr barakasini bersin. Bugun birinchi kun baraka bo'lsin deb juma namozida bizning bir qadrdon do'stlarimiz bor. Fahmiddin akamiz, u kishining o'g'illari, shogirdimiz Sherzodjon. Bular o'zlarining hunarlarining egalari hisoblanadi. Ish egalari, ya'ni har xil o'sha chanqoq vosita ichimliklar, kvas, morslar ishlab chiqarib xalqimizga taqdim qiladilar, sotadilar. Ya'ni yozda asosan chanqoq vosita ichimliklar ishlab chiqarish bilan, bular otalaridan kelayotgan hunar bilan mana shu ishda davom bo'ladilar. Ko'p bir yaxshi ahli xayr do'stlarimiz, Sherzodjon shogirdimiz bugun jumada bir roza kunlari musulmonlarga xayr qilaylik, ihson qilaylik deb niyat qilgan ekanlar. Sizlardan iltimos, mana masjidning ikkita chiqadigan eshigiga terib qo'yildi. Yerda xodimlar, yordamchilar qarab turishadi. Har kim bemalol olib ketsin ketguncha. Yetganicha inshaalloh ancha bir necha minglab suvlar olib kelishibdi. Bittadan ko'tarib ketingizlar, bo'lmasa ikkitadan xohlasangiz. Xohlasangiz ko'targanchingizga ko'tarib keting. Qancha ko'tara olsangiz, ammo olib keting. Sizdan keyin shu suv qolmasin bironta ham bu yerda. Va duo qiling do'stimiz, otalari, ularning oilalari ana shu kasb bilan tirikchilik qilishib, peshona teri bilan qancha odamga yordam berishib, xayr ihsonlarni qilib kelyaptilar. Parvardigor subhanahu va taolo ulardan va jumla xayr ahli xayr birodarlarimizdan ihsonlarini qabul qilsin. Zero Ramazon ana shunday fursat oyi. Bu fursat oyida g'aflatda qolmaylik birodarlar. Ramazon yarmidan o'tdi. Bu yog'i juda tez ketib qoladi. Ha, demak, hayit bilan tabriklab turamiz birodarlar. Har bir fursatni g'animat bo'ling. Mavlona Rumiy aytdilarki, Ramazonning har bir tongi va kuni hayit bo'lsa, har bir tuni qadr kechasidir. Ya'ni bu gaplari bilan Ramazonning har lahzasi tabarruk demoqchi bo'layaptilar. Tabarruk bo'lsin, tabarruk qabul qilaylik. Taqabbalallohu minna va minkum solihal a'mal. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim. Ighfir lana va taqabbal minna innaka ant as-sami'ul alim. Parvardigor olam, ulug' juma kunida, Ramazon oyida baytingda bu jamoatni bandalaringni jamlaganingdek o'zingdan iltimos, o'zingdan duo qilib so'raymizki, bizlarni jannatlarda ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hamd bayroqlari ostida jamla ya robbil alamin. Bu muxlis jamoatimizdan o'zing rozi bo'l. Bu jamoatni men yaxshi ko'raman ya robbi. Jamoat meni yaxshi ko'radi, sen ularni yaxshi ko'r ya robbil alamin. Duolarni tez qabul bo'ladigan duolardan bo'lishini nasib ayla. Mana shu jamoat uchun xizmat qilayotgan muxlis bandalar bor. Ko'chada tik oyoqda turishibdi, o'sha forma kiygan, forma kiymaganlari ham bor. Hamma-hammasi ya Alloh. Masjid xodimlari, mahallaning faol yigitlari, hammalardan o'zing rozi bo'lgin. Jumamizning xayrli o'tishi uchun hissa qo'shayaptilar. Jumaga kelgan bu jamoatning qadamlarini muborak ayla. Jumadan qaytar ekanlar uylariga, yumushlariga, gunohlari kechirilgan holda, duolari ijobat bo'lgan holda, yuzlari munavvar bo'lgan holda qaytishlarini bu jamoatga va boshqa jamoatlarga nasib ayla ya arhamar rohimin. Xayr ihson qilayotgan bandalaringdan o'zing rozi bo'l ya robbi. Ihsonlarini qabul ayla. Bu ihsonlarning mukofoti o'laroq o'zlarining zurriyotlaridan shu dinga xizmat qiladigan muttaqi olimlarni to qiyomatgacha uzilmasdan chiqib borishni o'zing nasib qil.
Hammamiz ham niyat qilyapmiz. Bizga Qur'onda, Qur'onni namozlarda o'qib beratgan qorilarimizga o'xshash qori farzandlar bizdan chiqishini, qori avlodlar chiqishini ya Rabbil alamin bizlarga nasib qil. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim. Bu mehrob himmati xayriya ishimizning o'zing xayr barokatini bergin. Samimiy va sof niyatda turibmiz ya Rabbil alamin. Buning ko'lamini keng qilib, manfaatini olam ayla. Ve ahir da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Bir rahmetke ya rahmetullah.